qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Assalomu alaykum, O'zbekiston xalqi. Sizni ko'rib turgan, like bosib, videolarda tarqatib, paddishga qilib turgan azizlar, hammalarga rahmat aytib o'taman. Mana oxirgi videomizda uyga kelganimizda xolam bor edi ekan, tog'am yo'q edi ekan, xolamdan videosini olib ketuvdik, chiqardik, ko'rdinglar. Tog'am men bo'lmabman, meni ham bir ikkita qo'shimchalarim bor edi degan edi, keyin kelamiz vaqt bo'lganda deb ketuvdik. Mana bugun hozir vaqt topib, tog'am bilan xolam oldiga xabar olib keldik. Nima gap so'zlar bo'lyapti, nima o'zgarishlar bo'lyapti? Bizdan eshitamiz bu yog'ini. Assalomu alaykum O'zbekiston xalqi. Rahmat. Mana Rossiyalar ko'ryapti ekan. Chet davlatlardan ko'ryapti ekan, Qozog'iston, Qirg'iziston. Rahmat hammaga. Mana astadil bo'linglar deyapti. Advokatlar, blogerlar, sizlarga omad degan nimalar kelyapti. Rahmat hammalarga. Mana shuncha yordam qilyapsizlar. Oddiy rahmat bilan astadil bo'linglar, xudo xolasa u yemagan astadil bo'linglar deganlar ham ehson qildi. Bu tashim ehsonda meni yuragimga dalda bo'lyapti. Rahmat sizlarga hammalarga. Endi men o'tgan safar yo'q bo'lgan jumaga ketdim. Bu yerda yana bitta gap bor edi. Bu Umrzoq qislar degan juda xoramxo'r bola. Rustam degan bir 305 Nexia'si bor. Asha u o'rta bir zapravkasini oldi. Ashlar bilan birla men uni nimalar ham biladi o'zi. Qo'shib, Abdulla, Baxtiyor inchinet hammasi biladi. Yo'qda men turganimda asha paxtani qabul qilyapti. Asha yerda masterlar o'rtog'a suv qo'shyapti, suv qo'shyapti deb nima qildi? Paxtani ishlab ko'rsam. Keyin men mashina suv qo'shyapsan ekan. Desam, qo'shganimiz yo'q devdi. Keyin bilsam, u asha Rustam degani borib, hali qislat qo'yib kelar ekan. Pajarni shlankasi qanaqa katta. Katta bunt ustiga pajarni shlankada suvni chiqarib, asha qoram xo'rligida osha Zaynobiddin yo'q edi. Tonnani qo'shamiz deb pajarni shlankasi 2 ta 3 ta shlankani mana shunga chiqarib turib, suvni ochib chiqarayotganda ishchilarni qoni qaynab, hali mehnat qilganda endi oppoq paxta suv o'sha xoram bo'lami? Shu uchastkovlarga zvonk qilgan ekan. Ana shu yerda uchastkovi ham bilmayman bu ish Anjangada chiqib ketgan. Ashini ham yopti qilgani uchun mana shu pullar kasha-kashada. Men hozir bitta narsani oddiy men sentrga borib kelguncha misol pulim yo'q bo'lsa o'ylanib qolaman. U ashinchalik viloyatdan kelib ushab Ashadeylar jimitni bosgandan keyin bu xoramxo'rlarda pul ashinchada. U 5 milliard 19 million Zaynobiddin qilmagan. Shularni qo'lida. U direktor ham indamadi mana Xurshiddan. Baxtiyor injener ham. Men mashina aytaman dedim, esimdan chiqib qopti. Kecha safar kech qopdim. Bu uyushgan jinoyatda bu xoramxo'rlar shunaqankiki, ashinchalik narsani viloyatga chiqqan nimani bosdi-bosdi qilib qo'ygan. Endi yana bitta gap bu Xurshidbek Abdullayev ham biladi. Ona Sohil bo'y degan Zinnat degan fermer bor, Oxun Boboyev kolxozda. Nimada fermer xo'jaligida, uyushmasida. Ashini traktorini o'tkizgan ekan. Torozida noqonuniy. Anjan rayoniga Toshkentdan xat kelib, Zaynobiddinni bir hafta yugurtirgan. 5 milliard emas u. 5 million 200 ming kim pul ishtirok to'lagani chiqarib qo'ygan ekan. Asha qislatda aytdim, ekslat. Shunaqa xoramxo'rlik qilishgan ekansan, yo'q, yo'q. Direktor bir kun chaqirib, tog'a dedi, mashina qilib, Zaynobiddin mashina qilyapti, Xurshidbek dedi. Qislat yo'qsin dedi. Qislat qilganmi dedi. Hozir dedi, hammasi aytyaptiki, edi hech kim yo'q edi deyapti. Qarang, moyani. U ishlarda o'qigan. Endi hozir biz uyda yo'qmiz deyapti-da. Shunaqa bir iploslik qilishyaptiki bular. Sudga borib aytyapti? Yo'q. Uyda yo'qmiz deb. Ha, hozir tergovda aytdi. Hali sudga borgan yo'q bular. Ketasaba bo'lmadi. Tergovda biz yo'q edik. Bo'lmaganmiz. Bu yerda zavod kamerasini o'chirib qo'yib turib, mana kameralar o'chib ketgan deyapti.
Aslında bu altın mal daha ne? Yok, ular yok dedi, körsetmesi de başına veriyor. Ha, onlar bu kımagen bolsa, boğmagen bolsa, bula kaydan çıkardı. Bana hazır, ben sütge ettim ben aslında ya. Aslında Ancar Rayonu televizyonu çakırtırdı, aşı günkü arşivini oşturadı. Bu aşılarını çıkardı. Aşılar diyeyim, yoğup, pulu basıp, yoğup, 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 yoğup. Hamas geliyor. Benim müracaatım, çünkü müracaat kıldı yaptı bana. Hemen körü yetkendi. Amalga oşma yaptım bana o tümendeki, velayetteki, hiç kanaka bir çoğru körülmeyaptı. Bir deputatlarla yazdım. Bu karrosya bu köpeği peti yaptı bir de. Bu ben tahta bu tümende karrosya küçükleri peti yaptı. Bir yazma raştayan verdim. Bu arada mecliste köremiz değişti. Bana bir gün deputatım keli oldu. Maşinaka desem, ülkedeydi bir gün sürüştür köremen deyip ketti. Ya bir çoğru körme yaptı diye mahsumum. Tahtabat rayonunda vahşi tamaşa körüp rahberler. Hemen rahberler. Ama şimdi tamaşa kılıp körüp bunlar yapılıp gider. Aşıbalı kumalıp gider diye. Huda var, tinçip gider diye. Huda var senler ya. Hey, Müslümanlar 50 yıl yaşar mız yana? Ben 60'a girdim. 10 yıl ömür verir. Sizler 40'a girgen bu şeyler. 50 kekirgen bu yani 50 yıl yaşarsın, ölersinler o. Ve Müslümanlar, bu Müslümançılık'a doğru kemiyiz yok. Aşı göday bala. Onun sınıfı bitirip durup, kora terge batıp, tola dişletken balanı toraz götürüp koyuyken, ana itten boyuyken, haram hor iplaslar. Aşılar yiyen yedirip koyuyken de. Ne mi gibi olmasa, pahta bat tümanı hakim indemezse. Ne kelimesi indemezse. Prokuror indemezse, ben yenge oldum. Bunun işlerden bir haber. Ne mi götür? Prezidentimiz ne mi diye yaptı? Şeyler ancağın geliyor. Mesela Taşkent'e bu daha olasa, Taşkent'e ben bir de hal bulmadı bunlarda. Taşkent'e bu daha olasa, bora ben, beni yok atadığım komadı. Özbekistan halkı çünüyorlar beni. Ben pahta bu tümandan, ancağın bile atık, öldürse öldür varsın rahberleri. Lekin, yok atadığım narsam komadı. Bizi kömüp, turpağımız tepelediğim bir taşı bulamız bu. Kızlar başkalarının hası mı? O kıya bulamam, başkalarına koyamaydım onu. Aşı bola koyardı, beni yok ya. Kim bolsa koyuyordu. Müslümanlar, bola çaka bakışı yapsın, rahberler şeyler. 5 milyar 19 milyonu şu gödetiyle koyup, yani ha, bana üç oğu, nasibullah, azırlah, kısılatırlah degenleri, hemen rahber sattı bakalımız diye yaptı. Kolinden kegenle kıl diye yaptı. Ve rahberler, bir huda diyen böyleyelim. Müslümanımızı, elhamdülillah hamamızı, Müslümanımızı. 2 metre nasıl kısa bu daha olası, 2 metre yerge olan. Yoğması don daransı, bir tanesi öldür var adı, bir et tıkıp verir, ya okuk et adı, ya çöküp et adı. Bu daha olası, hamamızı 2 metre yaşlı cahilerde, yani kabristallarımız zor, obot. Nasıl kısın hamamızı? Lekin bu dünyayı hiç kim üstüne okumamaydı. Mahmutcan bozarı, sizden 10 yıl işlersiz maşizde. Neçen mersem işler, prekororam işler. Hiç kim bu tarif yani yok etmez mi diye attı prezident. Hani keler ancağın ya. Bana Farg'onani keldi. Namangan'a keldi. Ancağın hem keler. Eşitken rahberler. Mayli kolilerden kesin beni öldür var iyiler. Öldürtür var iyiler. Lekin tepede huda var. Ben hudadan kokamam halas. Başka yok etmez narsam kalmadı. Maşınca işlerde kıttırıp. Yani biz evde yok edik. Maşı özü kıyandı deyip dursa. Ne demek ki o değil, bir de icraçı. Fermer boyan bilen, yed icraçı, yed devlet ki, prezident ki. İcraçı yoktur, aşıp o değil bir fermerden kokuşasın ha. Ammeni, rahberler, üzül ama açlığımdan, özümü tohtatama genim için sensöre var ya ben, rahberler, sizlerden iltimas. Bir sal insafı keliler, Müslümanlar, elhamdülillah Müslümanımız o. Bu itemgeller, hemen satı var gelmemiz. Bizi kolumuzdan değil. O değil bizim icraatçı bilen kokasın abi. 100 hektar yerin satsın, o nasip olsun milyar. Ha merhameti zavutu direktörünün zavut horamını kıpkıyan. O yetmedi. Kısılatı 18. yılgisi. Onge yetmedi. Yerini min satsın. Aşıdan basıp koygan pul. O Hurs bir Abdullah'yıp. Ona familiyasını bilmeyeyim. Bahtiyarlar bilen bilen üçgen cinayetçi oğalışıp. Bolana kaçırışı varıp durur, beni toka ötmeye koyayım de genişe revizyoram.
Say Bahramjon mekin familiyasi. Bilmayman, ammo Bahramjonligini bilaman. Tog'a o'tmay ko'ring. 18 ga mashq qilsalar, sen javob berasan Xoramfor mana. Yaqa ketdi, bu yaqa ketdi haligi Shoyatbek Mamanazarov degan bolani 15 ming dollar bilan bitta Nexia'ga sotib olgan ekan. 6 ming dollarini berib turib, qolganini qo'lingdan kelgan degandan keyin shat diskka ko'chirib olgan ekan, diskka ko'chirib rahmatli tergovchiga Rossiyaga chiqib ketgan u bola. Shu bilan chalgashtiryapti bular. U 18-yilgi. Meni bolamga 19-yilgini qilishyapti bular. Qayga bo'lsa ana kelyapti bir xabar, SMS. Tog'a 15 ming dollarga gaplashgan ekansiz u. Ve 15 ming dollar men emas, Mamanazarov Shoyat gaplashgan. Bitta Nexia bilan. Meni xabarim bor. Ashu yerda tolasida ishlab yurganimda gaplashganmiz. 6 ming dollar. Yo'q, shopper edi. O'rcha qilib sen nima qil? O'rcha bo'lib berasan. Berasan? 15 ming dollar plus Nexia. Bitta Nexia beraman degan ekan. Dogor degan. Ha, 2 yil qamalib ketdimmi? 5 yilmi? O'tir bermoqchi bo'lgan. O'tir beraman degan ekan. 6 ming dollarini bergandan keyin qo'lingdan kelganini qil deb 2,5 oy u ham tergov chalg'itgan ekan. Uyushgan jinoyatchiga u ham qo'shilganda tergov chalg'itgan ekan. Rahmatilla tergovchi aytgan menga buni. Ha, u 4 mingini uyiga qo'yib turib, 2 mingini pasportga o'ra solib, Rossiyaga chiqib ketdi. Ashim bilan odashtirib qo'yibdi bu rahbarlar. Mana hozir unisi bunisi zuvant qildi, menga zuvant qildi. G'ayrajon Rahimov u bola 15 ming dollarga debdi men hokimni movuna G'ayrajon Rahimov hoji. U bolani kallasi bor 15 ming dollarga o'tirgan debdi. O'sha odashtirmang G'ayrajon Rahimov hoji aka. U Shoyatbek Mamanazarov 18-yilgisiga ashaga chiqib qo'ygan o'xislat. Siz bu mahallada yangi hayotga o'tirgansan. Ashini hisobidan meni bolamga 1 so'm 100 dollar bergan yolg'on bo'lmasin meni birlik uyimda o'tiribsizlar. Unga ham anaqa telefon olib, ashu punktda oshxonadan qarz olib do'konda. Ashu yerda do'kon chop qo'ygan. Zokirjon eshitayotgan bo'lsangiz. Tasdiqlab qo'yasiz jon uka. Sotib ya telefonda olib qo'yganingizdan keyin sotib pulni olib bergan bo'lsa kerak. Boshqa nima yo'q. Meni bolam 1 so'msiz hozir quruq tuhmatda o'tiribdi. Mana iplosilardi deb. Bu akasi ham ohlanib keldi. Qislat ham 18 dan ohlandi. Mana hozir 19 ga 5 milliard 19 million 346 ming meni bo'ynimga o'lim bo'yniga ilib qo'yib turib, yalla qilishib yuribdi. U unaqa bilan bo'lmaydi hoji aka. Siz ularni yanini olib takashtirmang, ya tilis qilsanmi? Sizlarni bahayapman deyapti, ya sizga olib borib berdimmi? Men Shuhratbek Qo'shayevni qabuliga uchray, hozir bunda aytmayman. O'ziga aytaman, xudo xolasa o'lmasam, tirik bo'lsam, ana endi sizlarni kuningizlarni ko'raman. Shuhratbek Qo'shayev meni og'zimdan eshitgan gapga nima dedi ekan? Bu yerda aytmayman hozir. Qachon qabul qiladi? Ashunda aytdim. Shuhratbek Qo'shayevni mana shu gapimdan keyin men gapir hozir gapirmayman. Og'zimdan chiqqan gapga qani Mahmudjon Bozorov, G'ayrat Hoji, Xislat, Nasibullo, Azizlolarini ushlab olsa, birma-bir so'ysa kerak menimcha. Men hozir men gapirmayman bunda. Qabul qilsangiz Shuhratbek Qo'shayev men eshitayotgan bo'lsangiz. Ana sizga men ashu gapni aytaman. Bu uchovini gapini. Inekigin siz men buni ovoza qilmayman, sizni obro'yingizni to'ymayman men hozir gapirib. Qachon qabul qilasiz? Ashunda aytaman men. Ana inekigin menga chora ko'rasizmi? U uchoviga chora ko'rasizmi? Nimaga deb Paxtabod tumanini hokimi, otasi oddiy bitim ijarachi fermerdan ko'chsa. Ashuni qo'lida nima qilsa? U oson gap emas. Va necha ming aholi bor bitta rayonda. Qachongacha endi ashu qo'lidan yeb yurasizlar? Mana mashu iplosilar uchov aytyapti. Qo'lingdan kelganini qil deyapti. Shuhratbek Qo'shayev ko'rsat, meni iltimos sizdan. 5 minut vaqtingizni mendan ayamang Shuhratbek Qo'shayev. Men bu nimada aytmayman. O'zingizga aytaman. Ine bularga qanaqa chora ko'rishingizni ya menga ko'rasizmi, ya bulargami? Xuddi mashina deyapti. Qachongacha bitta Paxtabod rayonini hokimi otasi oddiy ijarachilarni qo'liga qarab qo'qib yuradi. Ey, rasa bo'lsa 100 gektardirda yeri, 90 necha ham. Hamma yerini sotsa ham bu nima qilmaydi. Hamma
Noqonuni chehlash otyapti mana. Parnikni o'xshatib ikkita o'ra kavlab qo'yib, iyog'ini 40-35 sentlardan paxta beradi ashyolar. Bir Yakubov degan rahmatli katta brigadir edi, men ashyoda ishlaganman. Bolam mashkarta bilan monokartaga qaragin, men bitta maskich olganman degan. Jabbor Yakubov rahmatli o'tib ketgan. 40 sentlardan paxta, 70, 65, 70 sentlardan buğday beradigan yerda kavlab ikkita o'ra may parni qilyapmiz. Hokim qarochqa berib tikanmiz. Aniga uy soladi. Unda o'rab qo'ygan. Ki bunaqa yillar sotaversa, tili qisiqda hokimlarda. Asha g'ayrati hojini ko'rib bilib turib indamaydi. Ha, anadir men mashina deb o'ylayman. Undan so'rasam, ham moncha $1000 berib qo'yganmiz deyishyapti. Hozir bitta Melisa bilan kelsa, ular gapirmaydi. Sizlar kelinglar sizlar, men ashyolarni ko'rsataman. Mana mom chuqur. Mayitga nima qilinadi degan ma'noda bilan. Nimaga u bitta oddiy ijarachidan tuman hokimi qo'qadi ya? Ya tili qisam. Shuning uchun iltimos 5 minut vaqtingizni menda ayaman Shuhratbek Qo'shaboyev. Eshitayotgan bo'lsangiz, sizni qabulingizga 3 marta bordik, kira olmayapmiz. Mana kampirim bilan 1 marta yoshlar markazida Paxtaobod tumani hokimi bilan 51 ekanmiz. Sizni hozir atini bilmayman, O'tkirbek dedim, narsan degan bola ekan, mo'vingiz ash qabul qildi. Chora ko'ramiz, ko'ramiz deb turib ko'rmadi. Telefonimni yozib oldi. Shu bo'yi ular ham don daraksiz. Unga 3 oy bo'lyapti. Bu nariga nima degan gap u? Eski yillik edi. Shuning uchun iltimos Shuhratbek Qo'shaboyev, agar ko'rayotgan bo'lsangiz, 5 minut vaqtingiz menga ayamang bizdan. Shu bolamizni nohaqligini hech bo'lmasa anjom viloyatini dan nima qilib yubormaylik. Toshkentga boraman, bari iloji yo'q. Men yo'lda bu qilishlaraman, qo'lidan kelganini qilsa aytayapman, yo'qotadigan narsam yo'q meni. Men Paxtaobod rayonida shunchalik korrupsiya ko'z oldimga kelyapti-da. Hamma tomosha qilib turibdi-da rahbarlar. Hamma tomoshabin. Achingan hali kichira rahbarlar achingyapti, lekin ular qo'ldan hech narsa kelmaydi. U rahbar ha, chora ko'ramiz, nazorati deb qo'yib turib, bu yog'ini bemalol bu chov haromxo'r akalukalar maqtanib yuribdi. O degani men ham tushunaman. Bu ham tushunadi mana. Ha bularga yedirib qo'yganda shuning uchunda. Ey Paxtaobod obro'ni mashina qilib qilgandan ey qo'pol qilayotganda bo'x yegan yaxshi emasmi? Bitta go'dayni juvonmay qilib yuborganda bitta kambag'al oilani barbod qilyapti mana. Hozir u bola ketib qolmasin, xudo saqlasin. Ketib qoladigan bo'lsa bu o'ladi, aniq. Kelin o'tib ketadi. Men nima qilaman? Men ham bitta antasini nima qilaman deb men ham kirib ketamanda shu. Boshqa chora bitta oila yo'qib ketyapti. Bu ko'rayotgan xalq tushunib turibdi. Lekin tepada o'tirgan, ash oddiy tepada o'tirgan stoldagilar kishini kavlab tomosha qilib o'tiribdi. Qachon yopilarkin bu ishlar? Yopilsin-da sal tinchiymiz deyapti. Xudo xolasa men tirik yursam, umr bersin Alloh xudo. Hech nima qilmayman men. Yetar prezident ham kelarmi Anjonga? Mana Namangan, Farg'onaga keldi. Anjonga ham kelar xudo xolasa. Shuncha narsalarni yopishib yuboryapti-da mana. Shop yuboryapti. Bilib turibdi. Yana yopilib ketyapti-da. Endi hurmatli rahbarlar, qattiq quruq gapirayotgan bo'lsam uzr, mana oldinglarda o'tib qo'ydim. Murojaat qilyapmiz. Qayerga bo'lsa, endi prezidentdan qabul qilar, biz ham insonmiz-u. Ashina odamimiz, ashina bolasimiz, fuqarosimiz prezidentni. Biz ham O'zbekiston fuqarosimiz. Qabul qilar. Endi xafa bo'lish yo'q, rahbarlar. Men ham qo'limdan kelganini qilaman. Mana uchov xaromxo'r qo'lidan kelganini qilyaptimi? Sizlarni baqib, yedirib, tilinglarni qisib qo'yaptimi? Bizni uxmayapsizlar. Borsam qabul qilmayapsizlar. Ha chorasini ko'ramiz, chorasini. Endi sizlardan uzr. Mana oldinglarda o'tib qo'ydik. Endi Toshkentga boramiz. Toshkentda hal bo'lar, xudo xolasa. Prezident ham bizni qabul qilar. O'zbekiston xalqiga yordam berayotgan, Rossiyadagilar duo qilayotgan hamma-hammaga rahmat. Qo'llab-quvvatlayotganingizlarga mana rahmat ukalar.
Rossiyadan ham munon ishlatsin, mon ishlating deb rahmat 2-3 ta ukamiz, akaxonlarimiz yordam beribdi. Alloh rozi bo'lsin. Topganinglar barakasini bersin. Otinglarni, bola-chaqalarni, ahli-ayolinglarni orzu havasini ko'ringlar. Xudo xolasa, u bolam kelib qolsa, biz ham qarab turmaymiz xudo xolasa. Yaxshilik kuylaringlarda, xizmatingizda qilinglar. E'tiboringiz uchun men uchun rahmat. Xudo xolasa, Alloh yo'llaringiz ochiq qilsin. Sizi ko'rib turgan ey musulmonlar, O'zbekiston xalqi, sizlarga rahmat. Shunchalik bizga yordam beryapsizlar. Mana bir vakil bolalarim ham, bosh qizimiz ham tan jonlari sog' bo'lsin. Ashu bolam ham sog'lomon yurmas gapga bersin, o'zi xolaslar. Ashu bolam bizga kerak. Men sizni otingdan tepalab kelmadik, ashu bolam. Mana kasallan tug'ib qoldim men. Qo'limda hech narsa ish kelmaydi. Yuraklar tugadi mana. Biz qanaqa oila yashardik, otasi meni bir shapaloq urmagan, sen menga bormagan oilani mana barbod qilyapti. Oilamiz tugab boryapti, sekin-sekin tugab boryapti. Biz yedirgan pulimiz yo'q bo'lsa, kambag'al oilani tepalaveradimi? Tepalaveradi, tepalaveradi. Kambag'alni yo'qotamiz deydi, yo'q. Kambag'al hech qachon yo'qolmaydi. Endi o'ziga kelganda mana aql quruq tuhmatlar bilan bolasini yo nimasini qamatdi bir bolalar quruq tuhmatlarga qo'yib qo'yadi. Sizlarga tepalab kelsa uyim gapga beringlar shu bolam. Bittagina bolam bor eslik bo'lmin. Nidiru nima desa bo'pti deydigan bola edi. Endi teshikdan qari yotibdi. Mana ko'rsatgan yo'q ko'rganimiz yo'q bolamizni. Uch o'tir o'lyapti. Bolamni ko'rgim keldi, bag'rimga bosgim keldi. Bolamni sog'indim, bolamni sog'indim. Tog'a yana mana o'tgan safar yordam so'rab karta ham qo'yganmiz. Opa xonimiz bor ismlari ismda yo'q. Opaga ham rahmat aytamiz. 200 rubl pul savoribdi. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Sizga ham nomeringizni so'rashyapti, beryapmiz. Xabar olib, bir ehson sifatida yordam berganlar ham bo'lyaptimi? Bor, albatta. Mana rahmat sizlarga O'zbekiston xalqi. Mana Rossiyadan turib bolalar, mana shu yerda og'zi bilan hol-ahvol so'rab, mehnati bilan qilayotganlar bor, rahmat. Avvalo oldindan rahmat sizlarga. Alloh rozi bo'lsin. Mana endi bitta ukaxonimiz, akaxonimiz bor edi, u Rossiyada. Shu Zokir akamga mon artir bering deb 500 ming pul uzatib qo'ydi mana. Avvalo rahmat shunga. Alloh rozi bo'lsin. Yana bitta oshnamiz bor. U ham 300 ming pul kechagi kuni mo'kami ko'siga yo'l kiraga, dachkasi yo'qsa ham yarat tursin deb kirgizib yuboribdi. Rahmat. Qolganlarga ham rahmat. Hol-ahvol so'rab og'zidan yaxshi yuribdimi o'lingiz, bor turibsizmi deganlar ko'nglim ko'tarildi. Mana shuncha obro'yimiz bor ekan. Rahmat. Qani keyin duo qilaylik. Ilohomin, shu ehson qilayotganlarni ham parvardigor olam. Hamisha shu bolamni orqasidan yugurib ohlaylik. Dalil isbot qilaylik deyotgan hamma-hammalariga mana Rossiyalardan, mahallamizdan, viloyatlardan so'zi bilan, mablag'i bilan topganini berib ehson qilayotganlarda avvalo ehsonlar Alloh dargohida qabul qilsin parvardigorim. Alloh rozi bo'lsin. Otinalarini, bola-chaqasini, ahli-ayolini, orzu-havasini ko'rsin. Topgan tutganiga baraka bersin parvardigorim. Allohim texnikalar bilan yordam beryapti mana. Zaynobiddin oshnalari, agaratlarimizga juda katta yordam berdi. Shu texnikalari ham sog'-salomat yursin, davot berib madad quvvat qilsin parvardigorim. Hamilarni mana sizlarni ham, advokatlar, sudyalar, hamma shu Zaynobiddinni ohlaymiz deyotgan so'zi bilan, mablag'i bilan, o'zining yordami, texnikasi bilan
qandaq yordam qilayotgan bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin Parvardigorim. Tayyorlardan shamollar o'tib, sog'-salomat topgan tushganiga baraka bersin Parvardigorim. Otinalari hayot bo'lsa, orzu havasini ko'rsin. O'tib ketganlarimiz bor, Alloh rozi bo'lsin, oxiratini obod qilsin Parvardigorim. Nima deyman, Parvardigorim hammamizni qo'llab-quvvatlasin. Shu bolalarning orqasidan yugurayotganinglar uchun hammalarga rahmat. Topgan tutganinglarga rahmat. Rahmat sizlarga ham mana shunchalik mehnatingizni ayamasdan, xolis xizmat qilib yurib, yelib shuncha tanishlarni orttirib berdinglar. Sizlar ham bola-chaqalaringizning orzu-havasini ko'ringlar. Topgan tutganinglarga baraka bersin. Qo'shganingiz bilan qo'shaqaringlar. O'zbekiston xalqiga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Topgan tutganimizga baraka bersin hammalarini. Azizlar, mana yana bitta narsani qo'shimcha qilib o'tib ketmoqchi edim. Hozir tog'amga, xolamga moddiy tomonlama ham yordam kerak. Ular ko'mak kerak. Toshkentga boramiz deb planlashtiryapti, xudo xolasa. Mana dachka kirgizgani ham qiynalyapti ekan. Ularda hozir kirimi, o'g'li yo'q, o'g'li baqaradi-da. Endi hozir 306 ming olasizmi, xola? 306 ming pensiya bilan dachka kirgizish, yoq bu yoqqa borib kelgani ham masalan rasxod bo'ladi. Oilaviy ro'zg'or degandek, mana o'zlarini plastik kartalari bor ekan. Kuch birligida deydi. Kimda-kim o'zidan oshinib qolsa, 5 so'mmi, 10 so'mmi shu o'zini kartasini qo'yib qo'yamiz. Opisaniyaga qarab solishinglar mumkin. Familiya ismlarini ham yozib qo'yamiz. Agar chet davlatlarda bo'lgan opa-ukalarimiz, aka-ukalarimiz bo'lsa, familiya ismiga jo'natib turib. Ularda hozircha mana Agrobankdan ochilgan bitta plastik kartalari bor ekan. Sattarov Zaynobiddin Zokirjon o'g'liga tegishli. Agar bu O'zbekiston xalqi uchun ehson qiladiganlar bo'lsa, chet davlatdagilarga familiya ismini qoldiramiz, yozib opisaniyaga qoldirib qo'yamiz. Kim qancha sotsa, kodini jo'natib qo'ysa, tagida telefon raqamlari ham bor. Tog'amiz bilan xolamizga kodini jo'natamiz, pasporti bilan banklardan hech bo'lsa bo'laradi. Hammalarga rahmat.